Yüzeye gelirsen. Ben yapıştırmadım. Sındırıp koymam lazım. Ne yapalım? Kıyım ediyorum sen. Bilen var mı? Yok, ben aşağı bakıyorum. Yukarıda olan. Yukarıda yarım koy. Yarım. İkiz ol. Ha. Nerede? Evet, iki. Gitmeye lazım. Qaysi yil? 6 santilik chiziq bor, ko'rib. Ikkinchisi kelganda Tüyük bilan ishlamaydi. ya, ona tek naqli kerak. Tüyük ne olsun lazım. Tamam, far tutun nima qilish kerak ekan ozgina. Tunukamız ozgina ensiz, o'shani hisobiga sal qiyinroq bo'lyapti. Mana e'tiboru. Bir-biriga ham kiygiziladi. Yo'lda kiygizyapti bir-biriga. Urib chiqyapti. Просто bizda materialimiz bitta kamlik qoldi. Materialimiz o'sha kichkinalik qilgan hisobiga shunaqa chiqdi. Kattaroq bo'lsa, men endi material o'zi kattaroqdan chiqadi-da. Val mana eni 8 mi 9 ta bo'ladi, mana 6 bo'ladi. O'rtaga tugish bor. Endi buni borib. Mana chakka bir-biriga kirgan. Chak. Buni uzun turt temirga kirgizib, bolg'adan urib chiqiladi-da. Juda turgalar qiladi-yu. Bo'lmasa biz operatsiyaga kirib ko'rsatish kerak. Nimaga chiqiladi-yu? Ha. Ha, bitta yangi operatsiya hozir videosi tashlayman. Degan o'zi olomon ichida qo'yib qo'yaman. Motorli bor. Umumatda bitta saatda chiqaveradi. Yetishamiz. Ha, tayyor. Material kichikroq.